Сегодня мы работаем с девочкой, у которой ожидаем 12 яйцеклеток. Время покажет, и мы вам через несколько минут скажем, сколько яйцеклеток мы получили у нашей пациентки. Красивые фолликулы, хорошая стимуляция. Желаем ей успехов! Мы уже немножко испугались, приконсультировали, клетки нету. Они могли быть pustые. Между Mana bugun bizni jamoa bo'lib ishladik. Mana Gulbahor Pirimkulovna yonimda bo'ldilar. Yana bitta mutaxassis klinikamizda yetishib kelyapti. Albatta Gulbahor Pirimkulovnani hamma istayotgan bemorlar endi eko qilishlarini ham bilinglar. Bugun biz 12 ta kletka olamizmi deb kirdik. Ayolni tubalari, naylari yopiq, juda og'ir chandiq edi. Ayoldan 8 ta sog'lom hujayra oldik. Tabriklaymiz. Komandamiz